Niyatim hamroh, nasib aylasa Alloh. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim. Farzim, qarzim, sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Armon belim sindirib, yelkam uzra mindirib, Ka'bani aylantirib, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Dunyodagi ishim shu, bolalik xohishim shu, eng shirin tashvishim shu. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Jannat guli ufurmoqda poylarida, o'psam deyman qadoq bosgan joylarida. Bizni duo qilib sira charchamagan, bir bor oqsam deyman duo soylarida. Duolar ijobat ham ibodatdir. Ota-ona men uchun bir omonat. Barcha g'amlardan kechib, yelka qo'llarim quchib, kaftida zamzam ichib, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda. Tabriku muborakbod намуда ба ин Тоҳирҷон кати келин умри дароз, ризқи фароз орзумандам. Бигузор Тоҳирҷон дар лабатон додаракам ҳеҷ ханда канда нашавад. Akajonimga uzoq umr, baxt va saodat, iloyim bola chaqalarining huzur halovatini, baxt kamolini ko'rib bersin. Mehribonim o'zimning, ham quvonchim ko'zimning, ikki qilmas so'zimni, akam meni jon akam. Shu oilada shuni mehnatni mehnat qilib, shu pensiya to'yini qilib berish nasib qilsin. Farzand baxt kamollarini ko'rsin. Mana bugun shunday bir ajoyib kunda Tohir akamizning tavallud ayyomlari. Shu kollektivdagi yoshlarga ham yoshlarga kirib, ularga o'xshab pensiyaga chiqishni nasib qilsin. Farzandlari baxt kamolini ko'ring, yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Akajonimizni tabriklayman, yuzlariga kirsin, qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Gaplashganda oymoq kabi.